Hey yo, hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan ZH Imron. Bugun biza yangi, конечно, uy olamiz. Yana bitta uy olamiz. Bugun mana bu yaltiroq bilan yoki mana bilan olamizdir. Mana bu mani yangi mashinam turibdi. Yangi mashinamda boramiz. So'rasanglar, kecha video qildim. Video qildim. Nimaga video qildim? 20 millionga shu mashinani oldim. 20 millionga oldim. Ahmad bermaysizlar. Oldimda ukam o'tiribdi. Bugun buni azoblanish payti keldi, наконец-то. Ketdik. Go. Yaqinda turadi uy. Shundoq 1 metrda. Men olganman 500 mingga. 500 mingmi? Arzon. Arzon, вообще arzon. Robloxdan bitta ужасный video ochaman bori. Mana hozir красивый qilib ketamiz. Buni bu 20 millionga bo'ladi. Nimaga desanglar, chunki u 20 millionga достойный mashina, ishoninglar. 20 million turishiga zo'r. Aytamanku. Aytaman. Pulim kam. O'zi uyga ketdi hamma pul. Mana kelib oldik. Bosh mana. Mana deydi, mana. Mana. Yo'q, mana emas ekan, bu yerda. Qani qayerda edi bu? Mana. A, bu orqa tarafi. Orqa taraf. Orqa taraf. Mana. Ko'shit qilamiz. Qilamiz. Uy yaxshi. Dokumentlarni gaplashib, anaqa qilib sizlarga qaytaman. Mana dokumentlarni ham gaplashib oldik. Mana uy egasi ketdi. Mana вообще zo'r. Mana bu yerda eng yaxshi ko'rgan mashinalarim turibdi ekan. M4, F82, Porsche va Lamborghini Urus. Bunga bitta anjumani qilaylik, chiqani. Anjumani qilib olaylik. Sport zalida. 1, 2, 3, 4, 5. Haqiqiy hayotda ko'ruvchi bo'lsanglar, 3-qismi chiqadi. Cho'tki qilib chiqarib beraman. Xudo xolasa sizlar bilan cho'tki qilib hammasi qilib hozir buni qancha yurishini ko'rsatib beraman. Men ko'rsatganman, lekin полностью spidometrini ham ko'rsatmaganman, ishoninglar. Bu shunaqa ham yuradi. M5 F90 ni ham qila oladi boru. M5 F10 ni ham uchib ketadi, lekin uchadi. Bu mashina uchib ketadi. Uchadi. Uchadi-ku bu mashina. Uchadi-ku bu mashina, ko'rasizlarmi? Mana shu darajada 400 ga qarab ketyapti boru. Sizlar bilan ZH Imron bo'ldi. Hammaga xayr. Salomat bo'linglar.